Mana qızlar Madeleine xudki qızlarga ve şu umaq chiqadigan yeshin kichik ko'rsatib beradigan umaq tatlıq chiqqan Mao Yenjonning tavsiya darsiga yana birini olib keldim. Ammo Mao grimni ko'rib saqlamaydigan bo'lsanglar, qizlar, kim bu taq degan qalpoqni samma yuraversizlar deyman. Manda grimlarni qilib talaga chiqib qolgan bo'lsanglar, bo'ldi. Har bir o'g'illarning yurgib ketmagidek o'tni sap qo'yib o'tib ketsizlar. Onlardagi saymaxo mabdolar meninglardan cho'gilib ketmaydi ha. Ma yilchi ketkichi meni manda bir qo'njoq qilib, manda qetib olmaydigan bo'lsangiz, mushqishsiz xo'ngshab bergan mab topamay qolsiz ha. Amstek qitanglar grimda bo'lsin, grim o'tib ketdim. Ishlam eng avval mush ko'zimizga maytonlarimizni taqab yuzlarimizni aytib tozalab olamiz. Anadagi mush yuzimizga peyuching qobilamda va yoki yuzinglar so'tliqlaydigan so'llarimizni berib olamiz. Anadagi ma'numga o'xshash teti shonching xo'shonlarni beramiz. Ammo lekin mavchi xo'shon kelib ketmaydi. Qizlar mavchi xo'shonlarimiz tashit paysi. Yuzinglarda kafin to'jon qilib qo'ygan ahvollar yo'qchimi? Kirmanglar degan chista qo'ytalaydi. Yuzimizga mushlarni so'kib bo'lgandan keyin mush yazilning feng shansini so'kib etib anadagi keyin findiyalarimizni so'kib olamiz. Bugun so'kkan findiyalarni bo'lib qasmish original findiyasi ya. Findiyalarimizni so'kib olib matingjon punguda yuzimizga bir qurchichib o'tgandan keyin anadagi mush finbinglarimizda yuzimizga tingjon qilib olamiz. Qishimizni eng avval mush cho'tkisiz supurib o'tgandan keyin anadagi mush qishimizning narkan bo'lsa shu yani iznalab chiqarib olsak bo'ldi. Mush qalamda sizib anadagi mush chechseri qishi qop-qarchiq deyvergan qizlar grim qilsa mana o'xshash menda ramiko ishilchik odatlangan deyman. Men qishinglar seriq, chechinglar seriq bo'lsa yarashmamdi deyman ha. Anadagi mav showroom paramni ish qilib bosh pikalik qayqatlam berib o'tdim. Bu dahshat avaldinglar. Mush showroom pani yo'q qizlashib showroomsiz o'qmaydi deb o'ylayman. Mush showroom pani ichidagi kafe sirangda mushunda holatda ikki tarafni pastga tushirib siz olamiz. Siz olgandan keyin anaga yana bir tal cho'tkada mush ichidagi oq rangni ilib, ana ko'zimizning oldini, burnimizning uchini, burnimizning ust taraflarini tilan qilib olamiz qizlar. Mav showroom pani ash bosh betga do'konda bajimi qizlar 10 ko'g yetmagan bahodan berib o'tdim. Anadagi bugungi mush ko'zgirmi intayin osonjimi qizlar mush yenggirim qilishni o'rgangan qizlar bu yengida maktabda turib kirim qilishni o'rganayotgan qizlar qo'l olasizlar. Mush shu yeng pani ichidagi mav suz rangni ilib qopqonlar bir qatim dadi berib o'tgandan keyin anadagi mav suzroq chiqadigan to'xon rangni ilib ustiga ostiga berib olamiz. Anadagi mak kofesini ilib mush qo'sh qopqimizning o'rniga anadagi sharchalarimizni siz olsak bo'ladi. Mush ko'zgirmalarni qilgan vaqtda cho'tkini cho'qim yaxshi tanlangan qizlar ko'zinglarni kirmish shunda pakiz chiqara olasizlar. Anadagi yana bir xil cho'tkini ilib mush bo'lsalarimizni siz olamiz. Bo'lsalarimizni siz olgandan keyin showroomning ichidagi oq rangda bo'lsalarimizni ostini bir qatim supurib tozalab olamiz. Shensan bo'lmaslik uchun. Anadagi keyin mushning o'xshash yenshin jawbilada ne yenshalarimizni sizib chiqarib olamiz. Anki bo'lsalarimizni tilan qilib olgandan keyin kirpiklarimizni egib, bilaklarimizni so'kib yenshasiz ko'tib ketdik. Mush yenshin sizga vaqtda qizlar quyruqidan past tarafga tushirib, ust tarafga 90 gradus holat ko'tarib anadagi mush qopqonlar bilan uch tarafni ulashtirib olsanglar bo'ladi. Anaki yenshalarimizni siz olgandan keyin mushning o'xshash kichik cho'tkada yenshinning quyruq tarafini azroq yeyib olsanglar ko'zinglar bir xil yenshin holatga keladi. Anadagi bugun choplagan kirpigim ish qilib dahshat payzo qizlar lekin boshpatda yo'q o'zinglar shu degan avasanglar bo'ldi. Anaki kirpiklarimizni choplab bo'lgandan keyin laklarimizni bir bir ashajimolarimizni qilib o'tgandan keyin anaki sayxonlarimiz o'tib ketdik. Sayxonni qizlar, nurg'un qizlar so'rdilar mush yazilgan sayxonsi agar olimi degan qizlar undarimda qasanglar bo'ladi. Anadagi mush cho'nshanbida kalpigimizning mush siziqlarini siz olgandan keyin anadagi ko'honlarimizni berib cho'tkada bir qatim yeyib olsak bo'ladi. Eng oxirida mush qovg'onda burnimizning uchiga anaki burnimizning ust taraflariga ko'zimizning old taraflarini tilan qilib olsak, bugun kirimlarimiz oxirlashdi qizlar. Ma hozirgacha meni qetib olmagan qizlar cho'qqim meni qetib oladi. Endi o'xshamagan kirimlarni chiqarib beraman mush maktab bag'icha ish qilib kirim degan dahshat usta kitsizlar. Sizlar kelarsan ko'rishaylik qizlar, xayr xo'sh.